Ana yangi oynayan Tabrizeli tankimda ham normalni o'yin chiqishni boshladi. Chunki tankim sal kuchayib qoldi, men o'zimni ham tank bo'yicha tajribam oshdi. Bu tankda yoqqan bir tomoni bu KV1ni haqiqiy kelajagi ekan, chunki haqiqatda KV2dan ko'ra KV1si kvasdan ko'ra ancha qattiq tank. KV1ga o'xshab o'tkazish qiyin. O'q tegadi, lekin kirib bormaydi. Metallari qalin, shunga yarasha sekin yuradi rasa. Og'irligi rasa og'ir tank. O'zini Uralenidagi tanklar ichida yaxshi har qalay. Bu o'yinda o'zimga yoqqan tomoni shu bo'ldiki, birinchi marta urug' bo'yicha birinchi o'ringa chiqdim jamoa hisobida. Misol oldingi o'yinlarda ko'p o'tirmadim. O'pdan misol o'pdan urug'ni ko'p bo'lmagani bilan, lekin jamoa hisobida birinchi o'rinni olib kutgan jamoa hisobida. Pada turibdi-kan. Shu o'ta kichkinani joyda poylanmasligi chaqiradi. Yurmadim mana bunga. Bu yerda ikkita tank turibdi. Qani? Tegib qolamikan? Sal tepiroqda mo'ljallashib kerak ekan. Teydimi teymadim bilmadim, shu ko'rinayotgan joyda olsa urun bermaydi ekan. O'ylam hozir o'q tegdi, lekin o'tmadi. Tepalikda nari yoqda ekan bular. Chunki tez ham yuradigan bo'lganda boshqacha bo'lardi, lekin oxirigacha shu bo'yi qolib ketmaydi hali. Dvigatelda 2 marta kuchaytirish mumkin. Hozir to'plangan o'qitlarda boshqa narsaga to'playman. Dullasni almashtirishga arudiyasini o'zgartirib, ko'proq chon oladigan dulla qo'ymoqchiman. Skoda T25 qani? Or. Pasga qochib ketdi endi. Alamimizni T34dan olamiz. Shu bir tomon tepali to'p bo'lsa chatadi, u pastga tushib turib oladi. Bu ana. Uni qochadigan joy qolmadi. Urgana birinchi qancha jon ololmayapti baribir. Gusenitsaga troska zarar qilyapti xolos. Mana oldingdagini olsa o'lasanmi sen? Birodi o'ljasiga yopishmasdan. Eng katta dushmanim artalar. Endi hozir meni oldimdagi oshni yeb qo'ydi-yu, men uni oshini men yeb qo'yaman hozir. Yo'q, mana shu turida bu o'zini oshini birov yedirmaydi, birov oshini ham o'zi yedirmaydi. Mana. Priolulata bazasigacha kirib boramiz. Hozir ularda asosiysi 3 ta arta turibdi, shular tinchitish kerak. Bo'ldi, lekin tepalikda nari yog'da ekan. Shu ulgurmayapsim chatoqda mana. Sekinligim pand beradi birorta. Ulgurmadim bittasiga.
qolganlari ham uni o'rmon ichida bo'lsa kerak deb ash tomonga qarab ketyapmiz. Ana bittasini topdim. Zo'r. Buni ham o'ldiramadim mana. Arta, ya'ni ikkita arta tirik. Bu yaponlarda o'y istirib turasi qatta tank. Meni kuchim yetmaydi unga. Bittasi shu tomonni otdi, bittasi o'yib turibdi. Kichcha kutganimda mana hozi olardim. Oxirigacha kichcha ichida kutmayapman. Haqiqatdan soqovli qilib ketaman bilaman. Shuni yoniga chiqaman. Senda naraqa borish. Senda naraqa borish deb kartadan naryadi ko'rsatyapman. Mana bittasi ham uni ham topdim. Qani. Kela qol. Otganim nima bo'ldi hozir? Mana bitta yediramiz. Yana bitta yediramiz. Ana. Yutdik ana. Mushaklar otildi bu yerdan. Uron unchalik ko'p bo'lmagani bilan mana jamoaviy hisobda eng ko'p uronni oldim. Bitta o'ldirdim xolos. Mendan ko'p o'ldirganlar-ku. Hali boshlanishga yaxshi bu tankda.